Hammaga salom, siz bilan yana SindorUz va siz bilan Sindorbek. Demak, ko'pchilikning so'roviga asosan stiker yasashni video darsda qilishni so'rashdi. Albatta, o'zim chiroyli dizaynerman, telefonda ham bemalol ishlab olaman. Bugun sizlarga ajoyib o'zingizning kanalingiz uchun stiker yasashni o'rgataman. Telegram ikonkali. Demak, videodan ko'rishdan oldin ushbu videoga like bosib qo'ying. Va kanalga obuna bo'lish tugmasini bosing, obuna bo'lish undagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ying va kanalimizdagi har bir video haqida bildirishnoma oling. Va pastda kommentariyada o'zingiz qoldiring va boshqa kommentariyalar sizga yoqqan bo'lsa like bosib qo'yishni unutmang. Demak, boshlashdan avval sizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarim bilan tanishtirsam, birinchi o'rinda Telegramdagi stiker kanali. Ushbu kanalga albatta obuna bo'ling va keyingi o'rinda uchun kanalida sizga kerakli bo'lgan Telegram fayllari tashlab boriladi. Videogram, Telegraf, Turbochel va boshqalarning fayllari aynan shu kanalga joylab boriladi. Agar sizda Google Playdan skachat qilib olish imkoniyati bo'lsa, ushbu kanaldan olishingiz mumkin. Demak, keyingi kanallar esa Sindor media kanallari, SindorUz va boshqalar. Telegramdagi muhim sahifalar shular hisoblanadi. Instagramda esa Sindor media profiliga albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying va men ham albatta qaytaraman agarda siz ushbu video orqali profilimga obuna bo'layotgan bo'lsangiz. Profilimda albatta qiziq challenge o'tkazib turaman. Ushbu ismlarga rasmlar challenge ga o'xshash. Profilimga obuna bo'lib qo'ying. Va endi darslikni boshlashdan oldin sizga kerakli bo'ladigan dastur bu pixellab dastur hisoblanadi. Pixellab dasturni Play Marketdan bemalol yuklab olishingiz mumkin. Play Market o'tamiz. Pixellab deya qidirib yuklaymiz. Ustunimiz. Atigi 26 megabayt. Demak, pixellab o'rnatilguncha biz o'zimizga material qidirib turamiz. Demak, bizga kerak bo'ladigan bu oddiy narsa Telegram. Bizga ko'p misollar keldi. Visit. Download icon. Demak, ikonka skachat bo'ldi. Endi esa Play Market'ga qaytamiz. Sonki qilinmoqda. Открыт. Разрешить. Демак, бізге құйдагедек ойна ұчылды. Эндесе, каналымыз үшін жойып, стикер печат тәрелерді қошыламыз. Eng pastda bu bo'limga o'tamiz va transparentni tanlab olamiz. Demak, ishlab bo'lganimizcha bironta rang qo'yib tursak ham bo'ladi. Demak, qizil rang deylik. Endi esa bu pastdagi bu bo'limga o'tamiz. O'rtadagi bo'lim va import tugmasini bosamiz. Va Google'dan skachat qilib olingan Telegram ikonkasini olib o'tamiz. Ikonkani centerga joylab olamiz va shape to'rtburchak shape chizamiz. Radiusini salgina aylantiramiz chiroyliroq turish uchun va layerni bitta pastga tushirib qo'yamiz.
Demak, layerga ozroq soya beramiz. Telegram ikonkasiga ham soya berib qo'yamiz. Demak, soyamiz ancha zaharli bo'lib ketdi. Soyani bu yerdan angin to'g'lab sal zaharsizroq qilamiz. Kelalayerni olib, belgilab sentrga joylashtiramiz. Endi esa bu yerga kanalimizni linkini yozamiz. Grafos. Şehrini tanıyoruz, fontunu tanıyoruz. Demek ki, seriözün rafont işletiş, yakışın kuramı. Üstü ki, News'da çıraya bak, seriözün font yok. My fonts orkali odur. Buna çıkayım mümkün, bunu ham oraya tip ki tamam demek. Böyle. Fontlarım. Fakat UI. Share me. Karan engel fontlar. Atirik çoğu. Demak, bunda seriozroq font qidiramiz. Paypass niye kurdu? Ulas, konumda gideyim, topalmadım. Istalgan fontdan foydalanib yuboramiz. Sarbachkana bo'lsa ham. Demak, rangni color qo'shamiz. Bu yerdan Telegram savol uchasini rangini olamiz. Okay. Oddiy bo'lsa-da ajoyib va pechatcha bo'ldi. Centerga joylashtirdik va telefonni olib tashlaymiz va image size'ga kirib rajmlarni belgilaymiz. Xohlasangiz 512 ya 512 yoki bir tarafni 512 qilib enini kichikroq qilishingiz mumkin. Masalan 222 qilaylik. Centerdan qochib ketdi. Centerlashtiramiz. Hammasini belgilaymiz va sentrga joylashtiramiz. O'xshaydi. O'xshadi. Usta fayl, png fayl enlari ichida ochiq joy qolganligi uchun. Demak, saqlayib qo'yamiz. Save as image. Save to gallery. Demak, reklama.
Hammasi saqlandi, endi esa telegraf o'tamiz. Va stikers botini qidiramiz. Stikers botu. Demak, new pack. Chigrafus. Pechat. Endi esa bizdan fayl so'ralmoqda. Faylni tanlaymiz va bu yerda send results compression. Ya'ni sıkışsız jo'natish. Endi smile. Xohlagan smile masalan, bu fontda. Endi esa publish. O'zingiz xohlagan smile pechatlana qo'shib qo'yishingiz mumkin. Men bitta qilganim uchun publish tugmasini bosdim. Publish buyrug'ini berdim. Bu yerda bizga bizdan ikonkasi so'ralmoqda. Bu yerda smile stikerlarning ikonkasi. Ikonka shart emas, skarik. Endi esa biz bizdan stiker uchun nom so'ralmoqda. Chigrafus pechat. Mana bu yerda bizning stikerimiz tayyor. Endi uni istalgan rasmga qo'yib jo'natishimiz mumkin. Deylik. Deylik ushbu skrinshotga rasm qo'ymoqchimiz va qalamcha tugmasini bosamiz, pechatni qo'ymoqchimiz. Stikerni o'tamiz. Stikerni qo'shamiz. Add one skip sticker. Qo'shamiz. Qalamcha tugmasini bosamiz. Endi mo'l qalam. Stickers. Tamam, şu stikerini alıp istalgan joyga qo'yib qo'yamiz. Tom. Tayyor. Stikerimiz postimizga qo'yildi. Agarda stikerni videoga qo'ymoqchi bo'lsangiz, kanalimizda video bor. Ushbu videoga videoga Telegramdan chiqmasdan turib, videoga qanday qilib pechat bosish, stiker pechatini bosish haqidagi video. Ko'rishni maslahat beraman. Yerda bildirgida chiqyapti. Ushbu videoga katta e'tibor qarating. Hammaga rahmat. Siz bilan SindorUz bo'ldi. Kanalimizda YouTube kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosing va obuna bo'lish yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Kanalimizdagi har bir qiziqarli videoni o'tkazib yubormaslik uchun. Va Telegramda Chigrafus uchun kanaliga hamda Instagramda Sindor media profiliga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Hammaga rahmat. Siz bilan SindorUz bo'ldi.